Mana bugun yana bitta zakazimiz bitdi, xudo xohlasa. Yakkali spalnilarimiz. Gubkalik. Razmerlari 210 ga 85 dan. Taylari sondiqli mana. Yon tomonga ochiladi, sondiqli. Qirg'oq lentalari plastmassa, и yonlari ham mana teli yonga tegib turadi. Burchaklari gayka bolt. И детский shifoner ham qilib berdik. Shkafimiz vishilka и polka. Bu tomoni polka. Tayda g'aladoni bor. И oshim oshiqlari davich, ya'ni qo'l qismaydiganlar. Sekin yopilib oladi. 3 ta divanimiz. Shkafimiz mana. Qoratepa shaharchasiga qilib berdik.